Toshkent Moliya instituti Grand Thornton xalqaro auditorlik tashkiloti bilan memorandum imzoladi. Unga muvofiq, ushbu institutning audit kafedrasi filiali auditorlik kompaniyasi ochiladi. 3-4 kurs talabalari endilikda nazariy bilimlar bilan cheklanib qolmasdan Grand Thorntonda amaliyot o'tashadi. Toshkent Moliya instituti aksiyadorlik jamiyatlari, tijorat banklari, sug'urta kompaniyalari auditorlik tashkilotlarida mutaxassislik kafedralarini tashkil qilishni rejalashtirgan. Unga ko'ra, bir oy ichida 7 kafedra filiali turli moliya tashkilotlarida ochiladi. Bu borada dastlabki qadam qo'yildi. Bunga nima zaruriyat bor degan savol tug'iladi. Aksariyat oliy ta'lim muassasalarida eski o'quv rejalari bilan tayyorlanayotgan kadrlar bugungi kun talablariga to'liq javob bermayapti. Faqat auditoriyada olingan nazariy bilimlar, ma'ruzalar bilan uzoqqa borib bo'lmaydi. Talabalar uchun amaliyot bugun juda ham muhim. Shu bois ham Moliya institutida eng avvalo barcha mutaxassisliklar bo'yicha turli o'quv rejalarini yangilandi. Qolaversa, endi darslar aynan moliya tashkilotlari, auditorlik kompaniyalarining o'zida 5 nafar xalqaro auditorlik sertifikatiga ega bo'lgan mutaxassislarni biz Toshkent Moliya institutiga rasmiylashtirdik o'qituvchi sifatida. Endi bular darslarini, bu mutaxassislar darslarini ushbu amaliyot dargohlarida o'tashadi va biz aminmizki, kelajakda 3-chi kursda o'qiydigan, 4-chi kursda o'qiydigan talabalarimiz institutni tamomlab borgan korxona tashkilot muassasalarida yana ish o'rganish zarurati bo'lmaydi. Tayyor kadr sifatida chiqadi. Bugun Grand Thorntonda birinchi dars. Talabalar xalqaro audit standartlari va ish hujjatlari bilan tanishib, auditorlik xulosalarini bilishni amaliyotda o'rganishadi. Talabalar uchun bilim olish, malakaga ega bo'lish uchun yana boshqa imkoniyatlar ham yaratildi. Bitta auditorlik xalqaro sertifikatini olish 6 million 600 ming so'm qilib baholangan. Ushbu mablag'ni amaliyot dargohlarida ko'proq o'qigan, intilgan, izlangan, bilimini oshirgan talabalarga Toshkent Moliya instituti tomonidan qoplab beriladi. O'z vaqtida Toshkent Moliya instituti tomonidan talabalarga berilgan bu mablag' Moliya vazirligi tomonidan davlat byudjetidan muhtaram prezidentimizning qarorlari asosida qoplab beriladi. Bilimli, kuchli, tirishqoq, yangilikka intiluvchan, xorijiy tillarni biladigan talabalar keyinchalik ish qidirib yurmaydi, balki Grand Thorntonda ish faoliyatini davom ettirish mumkin. Bu yo'nalish fikrimizcha birinchi qadam bo'ldi. Birinchi qadam degandagi kelayotgan yosh avlodni tarbiyasiga, kelajakdagi o'z ish jarayonini tashkil qilishga, kelajakdagi karyerasiga biz birinchi bosqichni ta'minlab berdik. Ushbu birinchi bosqichda agar talaba o'zini ingliz tili bilimini audit jarayonida bo'layotgan bu o'zgarishlarga moslashuvchanligini va ushbu jarayonga haqiqatda ishlamoqchi bo'lganligini qiziqishi bo'ladigan bo'lsa, biz bunday talabalarni ishga olishga o'zimiz tarafdorimiz. Grand Thornton jahon xalqaro auditorlik tashkilotlari orasida 6-chi o'rinda turadi. Kompaniya Bruzelida davlatda faoliyat ko'rsatmoqda. Xalqaro audit standartlari va xalqaro buxgalteriya hisobotlari bilan ishlaydigan tashkilot. Bizni amaliyotni qo'llash, o'rganish, uni hujjatlar bilan ko'rish, auditorlik tekshiruv qanday tashkil etilishi, uning yakuniy xulosalari qanday tuzilishini biz amaliyotda yetuk mutaxassislar yordamida o'rganib chiqadigan bo'ldik. Bu kelajakda bizda yetuk salohiyatli kadrlar yetib chiqishligiga sababchi bo'ladigan tadbirlardan biri hisoblanadi.